shahar markazidan alohida turgan bino sotib olish uchun yoki to'liq binoni o'zi ijaraga qidirganlik uchun bitta variantimiz chiqdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Mirobod tumani shundoq Oybek metro kurugini yonida Orientir Anor kafening orqasida joylashgan alohida turgan bino 6 qavat 6-chi qavatimizda mansardni qavat bo'yotdi. Bu ko'rayotganingiz glavniy vxodi o'rta tarafidan ham bor, yon tarafidan ham bor. Oldi taraflari zelona zona qilib qo'yilgan ko'rayotganingizdek. Binoimizda mana shunaqa uglovoy bo'lib turibdi. Har bitta qavatlarimizni o'zini balkonlari bor, pajarniy vyxodlari bor, meditsinskiy sentr yoki uchebniy sentr, gostinitsalar uchun xonalari juda ko'p. Holati remont bilan har bitta xonasini o'zini mebellari bor. Lokatsiyasi ham juda qulay joyda joylashgan. 2-chi liniyada joylashgan. Bu joyimizni biznes yili uchun uglovoyda, ya'ni bu tarafida ham ko'cha bo'ldi, bu tarafdan ham binoimiz mana ko'rinishi. Hozir 1-qavatda va qavatlarni planirovkasi bilan sizlarni bitta tanishtirib o'taman. Bu yerda 45 ta mashina uchun parking bor, o'zini podzemniy parking, ya'ni mashinalar bu yo tarafdan kirib, xodimlar o'nta eshigi bor, eshikdan shunda binoning yonidan chiqib ketsa bo'ladi. Hozir men planirovkasini, binoning planirovkasini bitta tanishtirib ko'rsatib o'taman sizlarga. O'zini mana podzemniy parkinglari bor, hech kimga xalaqit bermaydi. 45 ta mashina qo'ysa bo'ladi. Kiraverish ko'rayotganingizdek, bu yerda qorovul o'tiradigan joyi va bitta katta hol receptionlari mana o'zida bo'ldi. Keyingi qavatlarga chiqishimiz bu yerda liftimiz bor, har bitta qavatga chiqadi. Bu chiqurishimiz bo'ldi, ya'ni bu yerdan chiqish, bu tarafdan kirish bo'ldi. Kameralar mana hammasi ulangan ko'rayotganingizdek, mana kameralar hammasi har bitta qavatimizda ulangan. Keyin bu yerda hojatxona joylashgan, mushuk ayollar uchun, erkaklar uchun va oshxonamiz joylashgan bu yerda hamma personal uchun. Bu yerda mana bitta katta oshxona, stolovi, ya'ni ovqatlanib o'tiradigan joyi bu yerda. Oynalari ko'cha tarafga qaragan. Keyin shunda yonida ovqat tayyorlaydigan joy, mana ko'rayotganingizdek, bu yoqda orqa hovliga qaragan, mana orqaga chiqishlari bor, orqa hovliga. Keyin bu hovlimizdan xonalarga ketgan, bu yerda ketma-ket bitta, ikkita, uchta, mana 4-chi xonamiz o'zining ichida sanuzel bilan meditsinskiy klinikalar uchun yoki bitta kattaroq kompaniyalar uchun juda bitta idealli variant. Xona bo'lib ketgan tepa qavatli. Hozir men sizlarga 5-chi qavatimizni planirovkasini ko'rsataman. 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi qavatlarimizni planirovkalari bir xil. 6-chi qavatimiz bo'lsa mansardni qavat, u qavatimizda 2-ta katta konferens zallari bor. Bitta qavatimizni planirovkasi bilan tanishtirib o'taman. Bitta katta hol chiqurishimiz bilan keyin bunaqasiga xonalarga bo'lingan, mana ko'rayotganingizdek, xonalarimizni o'zini mana shunaqa kichkinagina balkoni bor. Bu xonadan yana bitta direktorskiy xonaga o'tiladi. Ko'rayotganingizdek, hamma mana shu jihozlari hammasi qoladi. Keyingi xonamiz ham mana shunaqa bitta katta hol, keyin bitta kabinetli ketgan, bu yerda yana bitta xonamiz. Bu 2-chi xona, o'zini balkoni bor. Keyin yonida 3-chi xona bu. Bu 4-chi xonamiz, kak direktorskiy xona bo'ldi, o'zini ichida sanuzel va dushvayasi bor bo'ldi. Bu yerda balkoni bor kichkinagina. Liftimiz bor. Liftimiz 6-chi qavatgacha chiqadi. Bu yerda mana yana bitta xona, bu xonamizning ham o'zini balkoni bor. Bitta katta kompaniyalar uchun idealli obyekt. Bu yerda yana bitta xonamiz joylashgan. Keyin bu yerda sanuzel, murskoy va jenskiy sanuzellarimiz joylashgan, pajarniy vxodi bor u yerda. Bu yerda bitta hol, keyin xonalar bo'ldi, mana ketma-ket ketyapti bitta xonamiz.
Böyle ikinci konamızı, ikinci konamızı uzunu, böyle balkonu var. Balkon joylaşken böyle. Kegin böyle yine bitti, direktörski konamızı. Bu konamızın uzunu içi de sanuzyalı var. Yani sanuzyol duşu vayası var. Hazır endi 6-cı qavatlı korset ama 6-cı qavatımızda da konferens zalları var. Hazır 6-cı qavatlı bitti video obzorunu qilib. 6-cı qavatga bu chuqurishimizni chiqishimiz bilan bitti katta konferens zal var. Ko'rayotganingizdek bu yerda 6-cı qavatimizni mansardni qavat. Yonida bu aytishniklar uchun bu yerda bitta xona var. Ko'rayotganingizdek mana shunaqa bitti katta konferens zal. Keyin bu yerda skladskaya pomeshcheniyasi bor. Keyingi xonamiz bo'lsa yana bitta mana konferens zal, bitta katta, bitta kichkina konferens zali bor o'zini. Keyin alohida oshxonasi bor. Bu qavatimizdan sanuzel joylashgan va bu yerda yana bitta xonamiz bor. Bu xonamiz o'sha boyiga aytishniklarning xonasi va bitta bu yerda xona va bu xonamizdan balkoni bor. Hozir bitta balkon. Katta mana shunaqa balkon shaharning markazida alohida turgan bino qidirayotganlar uchun bitta idealli variant yoki to'liq ijaraga beriladi, bo'lib berilmaydi yoki sotiladi. Bu reklama qilib berdik bu obyektni. Telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni joyiga egalaridan o'rasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.